assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hp kuzatib boruvchilari o'quvchilari bugun xudo xohlasa texnik analizlarga kirib boshlaymiz kelinglar dars boshlashdan oldin bu dars haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketaman bu darsda nimani o'rganamiz bu darsda kirish qismi bo'ladi ya'ni kirish qismida biz analizlarni turlarini ko'rib chiqamiz keyin chart yapon shamlari trend support resistance chart patterlari va volume ya'ni savdo hajmi Xo'p, qani boshladik unda. o'zi analizlar tradingda 3 turga bo'linadi bular texnik analizlar ko'rib turganinglardek fundamental analiz va sentimental analiz hisoblanadi texnik analiz nima o'zi texnik analiz bu biron bir narsani eski narxiga qarab turib keyinchalik narxini qayoqqacha borishi yoki qanaqa o'zgarishini taxmin qilishingiz misol uchun kelinglar tradingview veb saytidan biza apple aksiyasini narxlarini mana ko'ryapmiz ya'ni bu narxini eski o'zgarishi shunga qarab turib biza keyinchalik qanaqa o'zgarishini taxmin qilishimiz mumkin bu esa texnik analizga kiradi fundamental analizlarga nima kiradi fundamental analizlarga biza kompaniya haqida ma'lumot olamiz ya'ni kompaniyani hisobotlari kompaniya o'zi nima mahsulot chiqaryapti kompaniya bo'yicha turli xil xabarlar bular fundamental analizga kiradi oxirgi analiz turimiz esa sentimental analiz hisoblanadi sentimental analizni ko'pchilik aytib o'tib ketmaydi lekin bu ham juda muhim hisoblanadi bozorda savdoda har doim risk bor mana shu riskni odamlar turli xil qabul qiladi o'tgan safargi misollarimizda aytib o'tib ketgan edik uy olib sotishni kimdir, Riski kimdir? Kopra, risk kamroq deb qabul qiladi kriptovalyutani kimdir ko'proq risk deb qabul qiladi bozor tushayotganida hozir risk ko'p biza olmaymiz deyishadi bozor ochayotganda hozir risk kam biza foyda qilamiz deyishadi ya'ni odamlarni bozordagi o'ylayotgan narsalarini sentimental analiz haqida ko'rib boramiz asosan bu yerda turli xil investorlarni bozorga qarayotgan ko'zgusi ya'ni viyusi view deganimizda ularni bozorga qanaqa ko'z bilan qarayapti misol uchun bozor tushib borayotganda investorlar aksiyalarni deylik qaysidir muddatda sotish mumkin yoki deylik uzoq muddatli investorlar bo'ladigan bo'lsa bozor tushayotganda yana olishi mumkin bozor sekin oshib borayotganda keyin yana sotish mumkin ya'ni turli xil ko'zda qarab borishadi mana shu esa sentimental analizda o'rganiladi mana endi chartlarga o'tamiz chart o'zi nima chart b o'zi grafik biza sizlarga ko'rsatib o'tib ketgan edik biz hozir chiziqli chart yapon shamlari bilan chart va yapon shamlari haqida o'rganib o'tamiz qani boshladik chiziqli shart mana hozir ko'rib turibsizlar prezentatsiyamizda chiziqli shart ko'rinib turibdi türü. bu yerda apple aksiyasini chiziqli chart bo'yicha narxlari o'zgarishini aytib ketilgan misol uchun taxminan mana shu hududlarda apple aksiyasi bir yuz yetmish besh dollar bo'lgan avgust holatiga ko'ra или aprel holatiga ko'ra taxminan bir yuz sakson dollarlargacha chiqqan hozirda esa bir yuz ellik besh dollar chartda ko'rib boryapmiz ya'ni narx tepaga oshyapti pastga tushyapti tepaga yana oshib boryapti mana shu hududda juda tez tushib borgan narxlarni o'shishini va tushishini bitta yo'li bu chiziqli chartlarda ko'rish o'zi ko'pincha yoki turli xil joylarda biron bir mahsulotlarni narxini ko'rayotganilarda o'zi to'qson foiz holatlarda chiziqli chartlarda ko'rishadi lekin biza chiziqli chartlarni ma'lum bir hisobda kamroq ishlatamiz biza ko'proq shart ya'ni yapon shamlari bilan chartlarni juda ko'proq ishlatamiz işte hozir bu sizlarga qaysidir holatda tushunarsiz bo'lishi mumkin o'zi tushunarsiz narsa bu o'zi chiziqli chartlar hisoblanadi va o'zi yapon shamlari bilan chartlar bu ko'proq ma'lumot bera oladi kelinglar endi yapon shamlari haqida man sizlarga qo'limdan kelgancha ma'lumot berishga harakat qilaman qani boshladik yapon shamlari yapon shamlarida mana hozir bu yoqda ingliz tilida aytib o'tib ketilgan kelinglar buni hozir sizlar bilan bitta rasm orqali tushuntirib berishga harakat qilaman o'zi nimaga chiziqli chartlar bizga ko'proq ma'lumot bermaydi nimaga yapon shamlari ko'proq ma'lumot beradi misol uchun biron bir narsani narxini deylik o'zgarish misol uchun deylik mana bu hududda o'n dollar bo'lgan mana hudud bu hududda to'qqiz dollar mana bu hududda deylik yetti dollar eng kami olti dollar deylik mana bu hududda o'n bir dollar bo'lgan bo'lishi mumkin mana mana shu yerda deylik kun bo'yi deylik mana bu yettinchi sana mana bu deylik sakkizinchi sana mana bu to'qqizinchi sana o'ninchi sana o'n birinchi sana o'n ikkinchi sana va o'n uchinchi sana kelinglar ko'ramiz yettinchi sakkizinchi to'qqizinchi o'ninchi ya'ni o'n, on uch no, kun orasidagi sana taxminan endi bu oraliqdagi narxni o'ynashi mundoq qaraydigan bo'lsak yettinchi kuni o'n dollar bo'lganmi deb savol tug'ilishi mumkin o'zi narxlar hech qachon kun bo'yi bitta chastotada turmaydi narxlar kun bo'yi qanaqadir chastotada o'ynaydi va bu chastotani bilish juda qiyin liniya grafiklari orqali bularni aytib o'tganimdek yapon shamlari bilan bilish juda oson misol uchun hozir endi yapon shamlarida ko'rib chiqamiz yapon shamlari asosan ikki turda bo'ladi rang bilan kelinglar sizlarga ajratib ketishga harakat qilaman qizil va yashil deylik nimaga yapon shamlari deyiladi chunki o'zi ko'rib turganinglardek shamlarga o'xshaydi ho'p bunda mana shu ko'rib turgan qizil yapon shamingizda ikkita narsa bor ya'ni bu dumlar hisoblanadi mana bu kichkina chiziqlar mana bu to'rtburchak ichidagi qism esa tana hisoblanadi tushunarli mana bu dumlari mana bu esa tana hisoblanadi har doim tananing eng tepa qismi qizil shamlarda open nima degani open narxni ochilishi shu yerda bo'lgan yani. tananing eng pastki qismidagi to'rtburchak tugashidagi mana bu chiziq esa bu close ya'ni nima yopilish ya'ni bu so'zlarni manimcha bemalol ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilaolalar kerak open va close ya'ni ochilish va yopilish mana bu dumlarni tagidagi narxlar esa mana bu narxlar bu eng past narx low mana bu esa hayh eng baland shu aytib o'tganimizdek ingliz tilida so'zlarni ham manimcha o'rganib borsanglar kerak xudo xohlasa dars oxirlarigacha mana hiy mana bu low mana bu open mana bu close bu qizil yapon shami hisoblanadi bu nimani ko'rsatyapti buni agar chiziqda ko'rganimizda qanaqa bo'lardi chiziqda ko'rganimizda narx mana bu hisobdan deydi mana bu joyga kelgan pastgacha tushib borgan mana bu joyda yopilgan ya'ni agar buni yapon shamiga o'tkazadigan bo'lsak mana bunaqa holat bo'lgan bo'lishi mumkin misol uchun mana bu joyda deylik yetti dollar besh dollar minimum ikki dollargacha tushib chiqqan maksimum sakkiz dollargacha aksiya yetti dollarda ochilgan sakkiz dollargacha chiqqan narxi ikki dollargacha tushib turib besh dollarda yopilgan bo'lishi mumkin bo'lgan holat mana shu holatda ko'rishimiz mumkin endi sizlarga yashil yapon shamchasini ko'rsatib ketishga harakat qilaman yapon shamchasida esa mana shu narsani teskarisi bo'ladi sham bir xil high lowlar o'zgarmaydi har doim bu eng en balandi bu eng pasti lekin bu nimaga yashil deydigan bo'lsak chunki o'sha kuni narx ochilganidan ko'ra teparoqda yopilgan yani. open A close o'zi qizil va yashil shamlarni farqi bu ochilish va yopilish narxlarida ya'ni bunda klosimiz pastda bunda esa openimiz tepada ya'ni qizil shamchani ko'rdingmi o'sha kuni narx tushgan sababi nar narx ochilgan vaqtidan yopilgunicha narx pastda yopilgan yashil yapon shamlarimizda esa ochilgan narx pastroqda bo'ladi yopilgan narxga qaraganda o'shaning uchun o'sha kuni yashil bo'lib kelgan endi bu narsalarni farqini ko'rib boramiz misol uchun chartda bitta ko'raylik sizlar bilan mana chartimizda mana apple aksiyasi mana shu kuni narx bir yuz ellik besh dollar bo'lgan yani, ertasi kuni esa bir yuz ellik dollar ya'ni besh dollarga bir kunda tush ya'ni faqatgina ikkita narxda savdo bo'lganmi lekin order buklayotganimizda yani narxlar orasida katta farq bo'ladigan bo'lsa savdo amaliyoti bo'lmasligi mumkin buni bizar tradingview veb saytidan mana shu hududdan kendlsga o'zgartirib olsak bo'ladi mana yani, ko'rdinglar ya bizada o'zi turli xil narx belgilab beruvchilar bor barlar bor kendl hollow hollo kendl colm liniya juda ko'plari bor lekin biza asosan ikkitasini ishlatamiz bular kendls va lines biza mana yapon shamlari bilan ko'radigan bo'lsak mana o'sha kuni bir yuz ellik besh dollarga chiqishdan oldin open narxi open narxi bir yuz ellik uch dollar mana shu hududda bir yuz ellik uch dollar bo'lgan mana shu hududda bir yuz ellik uch dollar maksimum hay bir yuz ellik yetti dollargacha chiqqan lekin bir yuz qirq sakkizda ochilib yopilgan narxi esa bir yuz ellik beshta yopilgan o'shaning uchun yashil yapon shami bo'lib turibdi mana shu hududda esa oraliq mavjud bu narsani biza gep deb aytamiz ya'ni oraliq ingliz tilida gep deb aytib ketiladi bu yoqda o'sha kuni narx oralig'ida gep mavjud bo'lgan bu geplar haqida ham xudo xohlasa darslarimiz davomida aytib de o'tib ketamiz demak bugun sizlar bilan kendli haqida gaplashib o'tib ketdik va liniya shartlari haqida gaplashib o'tib ketdik komentariyalarda yozib qoldiringlar va keyingi dars xudo xohlasa sizlar bilan texnik analizlarga chuqurroq kirishni boshlaymiz va texnik analizlarni sizlar bilan birga qilib boramiz bizani kuzatib boringlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh